yurishtirishni ko'rsatib o'tamiz. Shu birinchidan boshlab. Buni bolasi xonanchi bo'lgani yaxshi ekan, nabirot. O'zi yo'qsin, xudo xolasa sut tor chiqadi. O'tdan olib, lekin aka sut tormoq. Hosil yaxshigina. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shobingudomiz sotiladigan ro'zorbob, bolalari zo'r ko'chat. Bolalarini ovastigilarimiz bor, ularni ahnovosini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchan qo'ng'iroqchan boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba sanamiz. 12 iyun 2024 yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. O'sha yaqinda telefonlashib kelasizlar, xudo xolasa tishlarini, ma'lumotlarini, ustlarini hammasini aniq qilib so'rab ko'rsatib beramiz. Jahongir xonim akamiz, xonim Jahongir. Yashansiz, tanjon sog'mi? Rahmat. Obunachilarga hammasiga salom. Qalay mollar? Mollar zo'r ekanmi? Xudo xolasa ro'zvorbob, zohdagi. Ro'zvorbob degan. Arzon deganlar. Ikkitasiniki novvos, ikkitasiniki xunajin. Sog'liq kerak. Lekin sutlari ko'p. Sutlari yaxshi? Ha, yosh mollar, yuvosh mollar aka. Boshlavor demasam-a? Birinchi nomerda aytaylik. 90 93 lik. 576. 1585. Telegramimiz bor. Shu nomerda. Telefon qilsan, telefon qilsanglar, WhatsAppdan yozsanglar, xudo xolasa WhatsApp ham bor. WhatsAppdan yozsanglar ham javob beriladi. Xo'sh, kelaman deganlarga lakasa tashab beriladi. Xo'sh, olaman deganlarga doim bo'ladi, arzon qilib beriladi. Sut ko'pidan bolalari novvos chiroqligidan olaman deganlarga, yosh ko'chat olaman deganlarga tishlarni birinchi ko'rib beraylik. Tishlarni ko'rsatib bo'lsak, shu birinchi bo'lib shundan ko'rsatsam, tishni xunajin ekan. Hali bu tishlar hali bo'zaytishda turibdi. Ko'rdingiz, shu tishlar hali bo'zaytish. Bu o'rtadagilarni. Zohdagi menga to'g'risi mana shu oldi deb olay, ikkinchisi deb berdi. Ya, mana uni aytibman. Ya, mana uni aytaman. Bu bo'zay. Bu bo'zay hali. Bu bo'zay hali. Bu bo'zay hali. Bu bo'zay shundan boshlab hali xunajinligi uchun shundan qiziqib ketdim. Bolasi buniki zo'r, o'zi bo'zay, birinchi bolasi. Tishi hali kuragi yo'q. Kuragi bilinmas qachon chiqadi ekan, hali beri anchalar bo'zay yosh ekan. Yana bitta tuqqan chiqadi ekan. Shunaqa. Mana o'tish shu o'rtadagi sigir. O'rtada sigirdiki 8-sini endi chiqyapti-ku. 8-sini endi chiqyapti. Ya'ni bu sigirdiki mana o'dagi birinchi sigir bo'lsa yoki 3-chi sigir bo'lsa, buniki ham 8-sini kichkina. Yo'q, do'stlar, hozir olingan shu tishlar shu sigirlardiki. Boshlayveramizmi? Shundan boshlaymizmi? Shundan boshlayveraylik. Chiroqliq sigir olaman deganlar, endi paroda. Parodasi shvetda buni endi. Tay shvetda parodasi. Qo'ng'ir shvet. Qo'ng'ir shvetlardan. O'zimizni mana shu mesni juda arimon, lekin rangi chiroq. Zo'r. Yog' zo'r ekan aka. Tishi 6 kurak bo'lib 8-sini yorgan. Bolasi xunajin. Bolasi xunajin. Tutalari ham uzun uzun chiroqlar ekan. Mana orda yelinlari ham kelgan. Bolasi ham ancha dadilib bo'pti. Endi yog'ini aytmay qo'yaver, o'z bolasi aytib turibdi. Aytadi ekan. Nechta sut beryapti? Aka, hozir paqirga tushib ekan 9 litr. Beryapti? Beryapti. 10 litr, 12 litr desam ham ishonishaveradi. Yarashaveradi. 9 litrga olasan, xudo xolasa xijolat qilmaydi. Yaxshi baqsa, xudo xolasa beradi bu mol. 10 tadan oshiq beradi. Beradimi? Beradi aka. Bolasi. Bolasi bora bir necha kunlik bo'lgan ekan? 1 oylik. 1 oylik bo'lgan. Ikkinchi bolasi. Egasi chiqmadi. Men uchinchisi deb, lekin menga ikkinchisi deb berdi. Lekin ikkinchisi bo'lishi ham mumkin ekan. Tishini ko'rdim. U hali bu qartada. Shunaqa yosh hali. Yosh, 8-sini sal yetgan yo'q. Bo'ylari sigirlarda 120 atrofida chiqadigan sigirlar. Xo'sh, chiroqliq. Yelindoligini ham ko'rdingizlar, yelindoligi ham zo'r. Bolasi xunajinu, bolasini lekin dadil bo'pti, ancha dadillashib qoldi. Oyoq qo'l uzun, enasidan kattaroq mol bo'lar chiqadi bolasi. Dadil nom mol bo'ladi. Taylarni ham ko'rib ko'ringlar. Yo'q, zotdor molga o'xshayapti endi. Yaxshigina u, mumkin. Yaxshigina. Bora ekan. Tutalar ham uzun uzun ekan. 9 litr sutga, xunajin. Puli nech pul? Pulini yaqinroq qilib. Arzonroq qilib ayting. Talashadigan qilib ayting. Yo'q, bizga qancha yaqin bo'lsin chat. Bo'ladigan qilib. Bo'ladigan qilib aytib qo'ying. Kami bor, so'rayali. Bo'ladigan desa yana bo'lish ashi ekan deb tushunishmasin. So'rashadi, kami bor ekan. Kamini kelishiladi. Kamini kelishadi aka. Kelishiladi. 16 million so'm aka, kami aytirib kelishtirib beraman. 16 million. Dastavkalari har bittasida oddiy bo'ylab bor. Aytgan narxi muhim. Muhim emas. So'rani qilishaveradi. 15 desak bo'lam. Yo'q, unadi. Unadi deganingizda zohdagi 16.5, 17 derdi. Ko'rsali. Ja, ali naqigim kelmaydi, to'g'ri. 15 ham desiz. Aka, bo'lan. Yaxshi aytdim. 200 ming so'm bo'lsa ham shu. Bo'ldi, aka, gap yo'q. 15 va 8.
15 million 800 ming so'm. Kamini kelishlar. Kami kelishlardi, dastavkalari bor. Bor, ha? Vodiy bo'ylab har bittasida bor. Aloqa chiqasizlar, xudoxolasi kelishlardi. Bolasi ham, enasi ham rangi chiroqliq, keyin yelindonligi to'g'risi mo'g'ildi kelgan. Suti ham ko'p ekan, o'zi ko'rib turibsizlar, suti ham yaxshigina suti bor. Bozor narxi zo'xtaki. Xudoxolasi? Bozor narxi. Bozor narxida uylaringizga xudoxolasi 5 kas uyda o'tirgan holatda telefon qilasizlar yoki safarda bo'lgan bo'lsalaringiz, safardan turib telefon qilsalaringiz, rasa haligi og'ri bo'lmasdan osilaringdan maza qiladigan sizga ko'rinishda zo'r ekan, lekin men suti ham qo'yib bo'lsa kerak. Ko'ramiz, mol zo'r ekan. Hamma yo'g'ini ko'rsatib beramiz. Ko'rsatib beramiz. Chiroqli aka, navbat endi ikkinchi sigirga. Buni ham yoshi deyarli shunaqa. Bu ham ekan. Ikkinchisi bo'lsa kerak. Bitta odamni molik u. Ay, bittadan chiqqan. Bo'g'ozligini tug'dirib sotadigan odamdan olganman aka. Ha, bo'g'ozligida kelgan ekan. Bu odamni uyiga. Bu odam tug'dirib sotadi aka. Ikkovi bitta odamni. Yoshi ham bir xil. Bo'yi ham bir xil menimcha. Buni bolasicha yangiroq. Bolasi jiji hali, keyin bolasi novvos uni. Bola novvos mana. Bolasi novvos deganlarga bir haftali aka. Bolasi bir haftali. Novvosidan bolasi suti xudo xolasi mana buniki ham endi ochilyapti shekilli o'zi buni suti aka bir hafta bo'ldi mol endi tozalanib aka endi sutga kiryapti aka nechta beryapti shu kunni unaqa demayman aka 8 litrga olishaversin xijolat qilmaydi 8 taga deb olasa ko'rib turibsiz o'zingiz mana hozir buniki nagidan qolishmas ekan ola paroda shovozlarga bunisi ola bolasi novoz bu ham ikkinchisi janavar yetib bananligi uchun menimcha talaban bo'lib qoladi. Yilda bola beradigan bular aslida misol uchun 4 yilda, 3 yilda bitta oshig'i bilan. Misol uchun 3 yilda 4 ta tug'ib bo'lishi ham yoki 4 yilda 5 ta tug'ib bo'lishi ham mumkin. Bular yesli mollar bular aka. Shunaqa tez tug'adi. 40 ni ichida qochadi. Yilda bola beraveradi. Pul nech pul? Pul nech? Bunga ham asha aka. 15 8. Bunga ham asha 15 million 800 ming so'mdan tanlab olasiz. Tanlab olaveradi. Xolasa, bobos bolaligini olaman desa, xolasa mana ko'prog'ini olaman desa. Endi u birinchi olganda u. Ikkinchi olganga endi iloji yo'q u chunki birinchi olganga shu. A 15 ham desa bo'lmaydimi? Yo'q aka. Ha? Bola buqada aka. Xolasi novvos. Endi ikkovini jup olganman-u, prosta bunday maqsad sotish, buni hali reklama qilish emas. Ishmasa? Jinda-jinda oldiga yuzlarga yuzaman, ushlab turmayman. Xolasa arzon qilib beriladi-a? Arzon qilib beraman aka. Kelishlar. Mana bolasi novvos aka, misol o'zingiz ham xolisaysiz. Bozorda ham mashinaga 16 million deydi-da, narx so'raydi. Ovat chiyapti. Lekin buni aka, misol baraka qilsak, misol Namanganga deydimi, Bag'u, Qo'rg'ontepa deydimi, qayerga bo'lsa ham aka, 3ta viloyat bo'ylab, vodiy bo'ylab. Xullas toqqacha. Toqqa deb. Har birta tuman, tumanning qizig'i yo'q, osha vodiyda ichida bo'lsa bo'ldi. Endi uzog'i bo'lmaganda 150 km bora. Bora. Bor 150 km uzoqlikda joylardagi ham dolasa bittaga ham kelishtirib, uylaringizga olib borib beriladi. 5 kas. Gap. Lekin mollar chiroqliq. Vodiy bo'ylab osha uzoqqa borsa ham arziydi. Hozir mana bu bola, bolasi em qo'yapti. Bunga farqi yo'q shekilli? Ha, endi nima zo'rar ekan. Navbat 3-chi sigirga. 3-chi sigirimiz ulardan ko'ra jicha bo'yi pastroq, lekin buni bolasi zo'rroq, ha? Hali aka u ko'chat endi bu. Butun umri hayot oldida yashayapti. Ko'chat. Ko'chat aka. Ko'chat aka. Hali bo'zak. Hali o'zi bo'zak. Bu jonivor yoshiga endi oyiga hisoblaganimizda bir 1.5 yillik bo'lsa kerak-da shu. 17 oylik, 18 oylik. Yaxshi qiz bo'lgan aka, erta kunda berib yuborish. Shunaqa. Lekin kishi 18 oyda chiqyapti deganlar ayada rost bo'lsa gapi hali 18 oyga hali ancha borga o'xshayapti tishi hali buzilishi ham bor aka yuvoshliklari janavor zo'r a bu ham talab bo'lib qolmadimi kim mabodo aka misol so'raganim ham yo'q talab bo'lib qolganga o'xshayapti endi marab bo'pti yuvoshliklari ko'ramiz a bolasi novvos buni novvos uni nada turdi mana mana shu novvos bolasi shuniki bolani qarang aka bolasi zo'r a lekin bolasi baravar 2 oylikmi 2 yarim oylikmi mana shunaqa 2 oy tevasida 2 oy 2 oyga borib qolgan 2 oylik bilan 3 oylik atrofida novvos yem o't tanlamaydi zo'xda bemalol yeyveradi yeyveradi yedirib turib sog'aman deydigan bo'lib qoldi уже emdiraman desa ham bo'laveradi lekin biz shu yedirib qo'yib turib sog'ilyapti aka qo'yamiz enasi qo'yib berishadi enasi 6 litr sut beryapti 6 litr beryaptimi ko'rgan odam ishonmaydi nima lekin ko'rib olishaveradi 6 litr sut 6 litr sut aka 6 litr sut beryapti yonidagi bolasi birinchisi hali kelajagi ancha oldida yosh ko'chat olaman deganlarga xudoxolasi haqiqiy ko'chatidan chiroqlig'idan qayerga borsa ham yoshidan olaman deganlar yo'qadigan yoshligi yoshidan jonivor 6 litr sut bolasi novvos bola o'zi palon pulli bo'lib qoldi bola zadurib qolibdi zadurib qolibdi ancha puli nechi pul
chiqqan. Endi aka, menga to'g'risi 16 yarim sam cho'xshamay qolsa kerak deb o'zimga o'zim. 200 ming degani ana bo'ldi 300 ming kam. Necha? 16 million 200 ming. 200. Bir xil qilib berdi. Telefoni ham. Ha. Bular ham. Bulardan yo'shadi shuncha atindi. Ayno 3-4 ming bilan hali yo'q, 3-4 ming bilan tanlashdaligi qo'yib beramizda. Qimmat qilib bo'lsa, hali bu qimmat ekan yoki ozgina ekan o'ylanishmasin. 15 mingdan 800 ming. Kam bu. Tanlab olishingiz, ha? 15. Ha. Ayada uchalasini olaman desa-chi, boshqa narsa aytsa bo'ladimi? Uchalasini olaman, bitta odam olish kerak-da, endi uningcha. Bitta joyga olaman deydigan. Bitta joyga yoki. O'zim telefon qilaversam, aka, uchov molingni bitta joyga olaman. Kelishtirib butun qilib gapiring degan bo'lsa, chiroyli qilib boshqa narsa. Boshqa narsa aytiladi. Nima yoki? Yo'l kerak yo'q bo'ladi, ikkitasiniki. Samarqandga senga. Tasha beraveraman. Shunaq deysizlar. Shunaq deysizlar. Buxoro, Buxorolar bo'lsa, Samarqandga to'g'ri? 3 taga olaman deganlarga, 3 tani muhimi ashi bitta joyga borsa bo'ldi. Bitta odam olishadi emas, o'rta yarim bo'ladi, to'g'rimi? O'rta yarim bo'ladimi? Aka-uka bo'ladimi? Kelishsalarning orzaroq uylariga yetib boradi. Dastakalari ham sizlarga ham piyolaga ham xo'sh ma'qul keladi. Keyin bitta uchalasi ham eng qiziqib bitta odamdan olinyapti. Kelaman deganlarga lakas atishib bo'ladi, lekin chiroyli mollar uchalasi ham yoshlari yosh. Tani jonlari aka mana qiziqtirmay bu orqadan ko'zim bir xil jonlar orqadan uchasak mol yosh turaveradi deydi mana. Mol tutayi mana shu molni rasa kelgan ekan. Qiziqi yo'q aka, umuman ag'idan bag'idan umuman asosan eng zo'ri zohdagi mollar yosh. Yosh. Mollar yosh haqiqatda. Pullari ham unaqa qimmat emas, ro'zg'or bo'q aka. Ro'zg'or bo'q. Bu momoslar aka 700 da qalon pullik. Dollar yaxshini bilib bo'ladi-da. Yangi tushdingizlarga masalan 1 million ustida bo'lib ketib qolyapti. Shunaqa bo'lib ketdi, to'g'ri. Bilmayapti aka uni. Ko'ryapsiz hozir. Yangi tuqqan 3 millionlik bo'zaklar qolmaganga o'xshayapti. Yo'q bo'lsa. Men ham ko'rmayapman. Novosa. Xolasa, endi yurtdoshlarni ko'ramiz. 90 nechiligidi? 93-lik. 93-lik. 576 576 1585 telefon qilsanglar ham Telegramda yozsanglar ham javob beradi. Telegram WhatsAppdan javob beradi. 93lik 576 1585 ga aloqa chiqasiz. Endi yuz turishlarini ko'ramiz. Yuz turishini ko'rsatib o'tamiz. Shu birinchidan boshlab. Buni bolasi xunanji bo'lgani yaxshi ekan nabirot. O'zi yo'qshini daxolasa sut tor chiqadi. O'tdam olib lekin aka sut tormoq. Hosil yaxshigina. Haqiqiy olgan odam aka xudo xolasa. Bolasi suti yaxshisidan deganlarga rangi ham chiroyli. Bolani lekin katta berib turibdi to'g'risi. Bolasi dadil. Katta molni bolasiga o'xshab katta mol bo'ladi. Kuchli, oyoq qo'l uzun. Enasining yelindoligi ham zo'r. Testemat chiroyli. Hayi bo'lsa emas deydigan sifatlik. Yosh. Yishini vaqti gapirmaydi. Go'zalligi yaxshisi kerak ekan. Qorinni qarang. Telefon qilaverasizlar. Tutalari ham uzun-uzun, katta-katta ko'rinish chiroyli. Molni o'zi tekisligi ham tekis. Telefon qilaverasizlar endi. Shved bo'lib olganingizda toza shved emas, lekin qo'ng'ir shved desa bo'lursa kerak. Chunki mana shunaqa parodasi bab tagi shved buni. Qora emas, sariq emas, qizil emas. Shvedga tortadigan parodalardan chiroyligidan. Bolanish, bolanish uchun yaxshi baqqan jonovor. Bolasi ham zo'r ekan jonovor. Aloqa chiqarsizlar, yuz turishlari, ko'rinishlari. Arzon qilib beradilar. Ikkinchi mola, ikkinchi sigirimiz bu xolasi. Bolasi novvasidan olaman deganlarga, endi bolalari novvasi qoldi xolasi. Yuz turishlarini ko'rib qo'ysak, bolasi endi yangi, keyin bolasi chiroyli ekan. Bir haftalik bo'lgan, ustali dadil qo'shib yubormagan ham da bu hali. Mana hozir endi 8 litrga chiqdi. 8 taga. Hali qo'shardi. Xolasi qo'shadi ham bo'lmaydi bitta, ha? 1 litr. Xolasi yaxshi qarasa 10 litr bemalol. Ajoyib emas, bersin endi. Mol. Ha, idishi ham chiroyli, mol eti ham baland. Jonivorni semizligi ham, ko'rinishi ham yaxshi. Yana bitta joyda bolani ham ko'rsatib qo'yib qo'ying. Bola ham aka bir haftayu, lekin dadil kelsa. Dadil, ancha dadil. Oyoq qo'li tikkanligi yetib olsalar bolasi ham. Bo'ladi-ku. Ko'rinishlari zo'r, xolasi sifati zo'r. Yurtirishlari ham kelgan. Ikkalasi bitta joydan chiqqan, ayada jublab olaman degan yana ham xolasi ma'qul keladigan. Yomon tursam ham chiza urush bormasa kerak. Bemalol. Aloqa chiqarasizlar, xolasi yuz turishlari, ikkinchi sigirimiz ham yaxshi. Ko'rinishi zo'r, aloqasi ham arzon qilib beriladi. 93lik 576 576 1585 ga aloqa chiqarasizlar, Telegram WhatsApp yo'nalishidan ham javob beriladi. Yuz turishlari, ko'rinishlari yaxshi ekan. Aka, nima qilmaymiz? Bozor narxida xolasi.
arzon qilib beriladi. Jonivor yaxshi ekan. Nihoyatda bolasi to'ladi degan, undan olaman deganlarga yoshidan talabga o'xshayapti-da. İşte. Mol bezota olib qo'ygan. Xudo xolasa bugun qo'yib olsa bo'larsa kerak. Yoki kechpaydi, yoki ertaga yetib bilaman. Qo'yib olsa bo'laradi. Ashe, bir sutkan ichida xudo xolasa qo'ysa bo'laradigan. Urug' qo'ysalar ham endi bunaqa mollarga qo'yilyapti. Qo'ysa bo'laradigan. Yosh. Xolasi ham dadil, enasi ham tetik, dadil, yosh degan. Qorni ham qarang. Qorni ham o'zi kelib chiqib, o'zi yeyish ham zo'r shekilli, oldin bo'lasa. Xudo xolasa yurishtirishlari dadilligi zo'r. Yoshidan olaman, ko'chatidan olaman, bolasini ovoz bo'lsin deganlarga, xudo xolasa talaban bo'lib qolgan, semizlik uchun tez talab bo'lgan. Yilda bola beradigan edim. Keyingi bolasida tuqqanda ham ikki yurak tursa kerak bu janavar, ha? Keyingi ikki yurak bo'ladi. Ikki yurak tursa kerak, joy uchinchidan chiqa olmasa ham. Shunaqa yosh ekan. Yosh deganlarga haqiqatda yosh janavar, chiroyli. Bilinadi, o'zi molni istarasi ham yoshligi aytib turibdi. Bitta joyda g'ubor yo'q. Xohlasa bo'lmasin. Aloqa chiqyapsizlar. 2%ga javob beramiz. Yurishlarini, uchalasini ham ko'rinishlari zo'r, dadilligi dadil, ko'z tegmasi chiroyliq. Aytgandek, hamma yog'i toza, pokiza mol. Arzon qilib bellar, tanlayverasizlar. Endi yurishlarni ko'rib savob beramiz. 93lik 576 15 88 ga. Yo'q, 85 ha. 85 ga aloqa chiqsalar arzon qilib beriladi. Uylaringa 5 2 800 beriladi. 15 85 ga telefon qilib olasizlar. Arzon bo'ladi. Umuman va aytgan narxlari umuman. Muhimmat. Ha, 3 taga olgan odam ham do'xlasa yaxshi. Siz misol men 3 uni bitta olgan odam bo'lsa, aka misol men dastlabkadan ham ikkitasidan yutaman. Ikkitasi plus bo'ladi, foydaga qoladi. Shundan dastlabkaning yo'lchilarini yuvib, bag'dan ham yana qo'shib. Keyin anov ikkalasi jup kelgani uchun osonroq hisob chiqadi. Chunki qaysi biridir qolib ketib qolsa o'ylanadi hamma ham. Shunda hisobroq osonroq chiqadi. Olganga ham, sotganga ham do'lasa kelish osonroq bo'ladi. Endi savob beramiz. Do'lasa endi navbat sog'ishga. Uchalasini ham, sutlarini hammasini savob beramiz. Shunday ko'rsatib beraman, hammasini. Sog'ishlarni ko'ramiz. Shu bolasi xonasidan chiqqanda 1-2 ma'lumot bergan ham 1-2 qilib ketganmiz, shundan boshlardik. 93lik 576 15 85 ga telefon qilib olasizlar. Telegram, WhatsApp'dan yozsangiz ham javob beriladi. Xohlasa bolalarning ovozi deganlarga ikkita bolalarning ovoz. Bolasi xonasidan degangi, hozir bolasi xonasidan javob beramiz. Yerindorligi, lekin ancha yerindorligi. Boshladik masalan, stol ichida qo'yib olib bemalol sog'lar ekanda. Moslashtirib yurotgan qilib olib. Aha, shoshilmasdan. Shoshilmay. Nega mol o'ta yuvosh. Xo'p, oson savolda. Hali yuvoshligi ham oson. Napollar ham yaxshi ekanmi? Qo'qalar ham sog'layapti. Mana yeyinglar, yeyinglar. Uzoq yurib yuvasizmi? Oldin ko'rib boshida. Boshida ko'rib edik, keyin o'zimiz turamiz. To'rlasi ham yaxshi ekan. Ravonligi ham. Xudo xolasi nimlarni ko'tarib turadi. Mazza qilib, stolchani olib kelib, o'tirib olib sog'iradi. Sog'iradi. Xolasi sog'lishlari zo'r. Napollari zo'r. Uchalasini ham, sutlarini hammasini sog'ib beramiz, xudo xolasi. Ko'ring, zo'qdagi mana. O'rtada uzib turib, sog'ib bo'ladi degan yana ko'rsatamiz. Bitta ko'rsatib qo'yaymi? Napollar lekin yaxshigina napori bor ekan. Napollarni ko'ryapsizlar. Sutlari ham chiroyli ekan. Mazza ekan, zo'r. Oldi ham yo'q kelgan ekan. 93lik 576 15 85 ga aloqa chiqyapsizlar, arzon qilib beriladi. Xohlasa mana oxir odam ham o'zingizga ko'rsatib berdik. Napollari ko'rinishlari yaxshigina chiqyapti. Qayta yuvaraman aka. Moqtaga mumkin. Tashkina napollari. Zo'r aka. Yuvoshligi ham, ko'rinishi ham yaxshi ekan. Xohlasa yoshidan olaman, chiroyligidan olaman deganlar. Idirpoyadi aka, bitta qator sovqandan keyin ikkinchisi endisi aka. Endisi ham bor mobodagi. Bitta idirib qo'ydim deycha aka, u bolasiga siz ko'plab tutib ketadi aka, bittasini qoldirib bersa yetadi o'zi aka. Aha. Lekin ketib qoladi aka. Usti ham qo'yoqligi yaxshigina chiqyapti. Qo'yoq ekan-a? O'zingiz ko'ryapsizmi? Bolasi dadil. Lekin bolasi bilmayman, kattaroq ovozga qo'ygan shekilli bolasi 1.30lik atrofida mol bo'ladi, katta mol bo'ladi. Kichkina mol bo'lmaydi. Menimcha yaxshi baqilsa, shunaqa katta mol bo'lsa kerak. Chiroyliq bo'lyapti ekan. Mana o'zingiz ko'rdingiz aka, mana mashin oldi o'zidan. Na hozir chiqqan suti shu. Hozir chiqdi. Shu moldan chiqdi. Hozir itdim xolos aka mana. Mana bo'ldi. Toshirib olyapti-ku.
Yana orada qani, suti zo'r ekan. Yana qayta soqsiz mukani yana. Yana sut ekan. Dolasa bemalol 9 dan sovib olib, xursand bo'lib sovib ichar ekan-da, olar olganlar. Bu qoldi ekan mana. Ha. Mana. Ha, shuni turibdi. Qo'yinda, qo'yib turibdi, ha. Qolasiga qoldi. Qolasiga qoldi ekan, mulasi sovdi ustadan. Mukani qayta yana soqsam yana kelyapti. Hayda, sog'aman siz toshirar ekan bo'ldi. Toshidi hozir. Aloqa chiqarasizlar, xudo xolasa mana birinchi sigirimizni sog'ishlarni. Stolchi turibdi hali. Ha. Zo'r ekan jonavar. Yoshligi gap yo'q ekan. To'kib qo'yaylik, ko'raylik. Ha, qo'yiliga ham yaxshi. Sigirik qo'yiliga ham zo'r. Aloqa chiqarasiz. Chali bular endi katta paqirni. Katta paqir to'ldirib olamiz. Ko'rinmasin. O'g'ri paqir shekilli, ha? To'ldirar ekan sinchi paqir. Aloqa chiqarasizlar, xudo xolasa mana sog'lishlari zo'r ekan. Navbat ikkinchi sigirga. Burasini qo'yib oldik-a. Ikkinchisiga ham xolasi sog'lishlarini, yedirishlarini ko'ramiz. 93lik 576 15 85 ga aloqa chiqarasizlar. Arzon qilib beriladi. Xolasi. Xolasi yarashadi aka. Juplab olaman, 3 ta olaman deganga arzonroq bo'ladi mana yedirishni boshladik. Stolchida qo'yib olib bemalol, ha? Bunga ham shu naridagi ko'rinishdagi sog'lishlarini ko'rsatamiz bunda ham. Orqalar sog'layapti. Yaxshi ana pullar buniki. Aka yomoni yo'q, xudo xolasa sigirlarimiz. Zo'r ekan ana pullar. Yomon. Yaxshigina ana pullar bor. Nita yumshoq. Nima hali nima qilish bor? Shuni chiqaryapti-yu. Do'stga naglarni ko'rib qo'yamizmi? Mana. Naporo lekin nima desa bo'ladi? Yumshoq desa arzidigan darajada yumshoq shekilli sezilyapti. Haqiqatan oson, o'ta ham oson chiqyapti. Sezildi lekin, seziladigan o'zi. Mana, yelaman dimlangan yo'q aka mana. Mana. Yaxshigina. A bu yuvoshlik uchun nima qilsa bo'lar ekan, ha? Faqat qo'yib olib, so'z yurasizni to'xtating. Nima qilmaylar ekan? Bemalol ekan. Stolchani qo'yib olib, xotirjam sog'uradi. Xolasi mana ikkinchi sigirimizni ham sog'lishlarini ko'ryapsizlar. Yuvoshligi gap yo'q ekan. Sog'yaptimi u? Nima qilyapti, ish yo'q. Jonavor, kestaymasin. Buni ham uzib turamiz hozir. Xolasi. Arzon qilib beriladi. Ozgina uzib turamiz bunda ham. Sog' bo'ladi degan yana ko'rsatamiz. Xolasi mana ikkinchi sigirimizni ham sog' bo'ldik desak bo'laveradi. Bu ham chizig'idan berdi. Bu ham yaxshi ekan. Buni ham sarolligi, lekin bu sutat o'zi adana bo'lyapti, chopilyapti. Shuni qarang, to'liq. Mana sho'loq qana tushyapti. Xolasa ko'rinishlari zo'r. Kavsh qaytarib turibdi, og'zida zivachkasi bilan. Ko'rinishlar, stolchalar bilan mana bemalol sog'lar ekan. Xolasa mana napollari ham, yuvoshligi ham hamma tomonlariga bahosi 5 desak bo'laveradi. Arzon qilib beriladi. Aloqa chiqasizlar, ikkinchi sigirimiz ham suti qo'yiligi, lekin ko'rindi. 8 litrga olishaversan, aka, xotirjam. Xolasa. Endi u yaxshi baqaman degan odam qo'lishdi, to'g'rimi? Endi haligi quruq. Bunaqa narsada. Bu sigirda, aka. Sigir. Xolasa berar, hamma aytadiki, olib. Yesa. Ha, yesa. Olib borib senga nima? Bermadim puli yo'q, yo'q, aka, misol olborgan bilan, aka, misol bir kun, ikki kun, misol muhitda, aka. Joy tanlaydi. Ha, joy tanlaydi, boshqa bo'ladi. Shunaqa. Misol o'zgaradi, turgan joydan yangi joyga borgandan keyin. Misol mana ikki mahal atala qilib beramiz, aka, misol kunjara kepe, sho'rxada, aka. Ikki mahal silyos yeyapti. Lekin hozir olib borib ko'k dala deydi, aka, o't bilan yemdi, baribir farqi bor. Bo'ladi. Endi baribir o'tda ham pishgani bo'lsa ham beradi. Aka, borda, aka, avgustda pishadi. Shunaqa. Balki berib yuborar, xudo biladi. To'y bo'lsa. Mollar, aka, behtijolat. Mollarimizga, aka, yuvoshligiga, usuk tepishligiga, tani joni sog'lomligiga javob beriladi. Javob beramiz. Bu narsaga, aka, hech kim bu mamman zo'ri ham, aka, javob beradi. Beralmaydi, hech kim beralmaydi. To'g'ri. To'g'ri, u gapda jon bor. Yolg'on gapirib, garantiya javob. Mana, aka, shu mollardan sog'ib ko'rsatdi. Hozir chiqayotgan sutni ko'rsatyapmiz, ko'rdinglar. Misol uchun. Soatni ham ko'rib qo'ying, aka, misol. To'g'ri, bir soat, yarim soat o'tib ketgandir, aka. Vaqtdan o'tdim, ha. Hali mollar hali kechqurunga yana bordi, aka. Ancha bor. Ishda. Aloqa chiqasizlar, xolasa arzon qilib beriladi. Uchinchi sigirimiz, bolasi ko'chat, o'zi ham ko'chat, yosh deganlarda, xolasi buni ham sog'ib beradi.
Zohdaga bu emib yuribdi. Boricha bir yuvoshliklarini bunaqasini ko'rib sog'ib beraman. Ha, bor. Hozir men foyda yo'q menimcha. Ha, bu emga emib yuribdi. Aka bu unaqa hali yana qo'yib yuborilib emas, lekin to'yib emib yuribdi. To'yib yuribdi. Qonida ko'ryapsiz aka. Yuvoshlik. Lekin aka 5 litr, 6 litr xudo xolasi xotirjam suv sog'adi. Sog'iladi-da. Sog'oman deganga. 7 litr beras, 8 litr bilmayman. 5 litr, 6 litr aka ro'zg'orga yarasha, o'ziga yarasha suti bormi? Bor. Aloqa shoxlarda olatsa bu sigirimiz bolasini qo'yib yuborganlarga ham yaxshi katta bo'ladi. Qo'yib qo'ysalar ham olasiz xonadagi ham qochib qolsa zo'r bo'ladi. Dadil bo'lasan. Uchun sigirni ham sog'ishni boshladik men. Ko'chatdi. Yana vardi. Buni ham endi sutini borana qila olasiz. Yo'q narsa yo'q, lekin yuvoshligi zo'r ekan. Nota yuvosh. Olasiz zaten ko'rishini ko'ryapsizlar. Napollar to'rlasini ko'rib kelinglar. Ikkinchisi bu. Narigi tomon orqasi sog'ilyapti. Uchinchisi. Endi nar tomonni oldini ko'rsatsak. To'rlasi ham bir xilligi yaxshi chiqadi ekan-a? Yo'q, aka. Mana xolasa to'rlasi chiqishlari bir xilligi bir xil. Uzoqdan ko'rinishi yaxshi. Aloqa chiqasizlar, buni ham hisob bo'ladi degan yana ko'rsatamiz. Boricha-da endi. 93lik 576 15 85 ga aloqachisizlarning javob beriladi. Telegram, WhatsApp yozsalar javob beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlab beriladi. Xudo xolasa doim bo'ladi. Bir oymi, bir yildan keyinmi ko'rayotinglar. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib beriladi. Xudo xolasa mana bo'ldik desam bo'ladi. Kavush qaytarayapti. Bolasi rosa emib yurur. Endi bu yoshliklarini anaqasini ko'rsatib berdim. Aha. Lekin 5 litr oshiq suti bor aka. Beraveradi? Yo'q, aka. Xolasa buni ham sog'ishlarni ko'rdik mana. Kavush qaytarib turibdi. Emmam oldi ozmos, lekin bu to'g'risi. Aloqa chiqmasa bo'lib qolgandir o'zi. Bo'lib qolgan aka. Yo'q, bolasiga opalar bu ham ozmos bo'lsa ham. Ha, bolasiga aka yetarli yeb beradi. To'g'risi mana bo'ldi desang. Ko'rib qo'ydik. Bo'ldi desang bo'laradi. Yemib yuribdi aka mana. Narigi sigirni sutini suyib qo'yapti mana. Aloqa chiqmasa mana uchala sigirni ham sog'ishlarini ko'rdik. Sog'ishlari, napollari. Ko'rinishlari yaxshi ekan. Arzon qilib beriladi, telefon qilaverasizlar. 3 ta olaman deganga Samarqandga dur. Shu nahlajida dastavkasi qilib beriladi. 2 taga Toshkentga qilib beraver ekanda. Ketaveradi. 2 taga shu nahlajida. 2 taga shu nahlajida xohlasa Toshkentga dur bor. Tonaga vodiy bo'ylab. Telefon qilishaversin Zohid aka, bu aytilgan narxlar muhim emas aka. Muomila aka. Muomilasi yoqib qolsa, yaxshi insonlar bo'lib qolsa aka, yo'lida jinda-jinda aka, foyda qilsa sotamiz. Nimaga bu muomila aka? Bugun ketsa ertaga yana keladi. Yana keladi, ha, to'g'ri. Yana bundan yaxshilari arzonrog'i kelaveradi xolos. Mol bunaqa, bu mol bunaqa, bunaqa yo'q deyishdi, kerak yo'q. Mol-da endi bari. Shu yerda mol. To'g'ri. Hayvon, lekin yaxshi molaga xudo xolosi ro'zg'or bor. Bitta oilaga ro'zg'orga misol yetadi aka, misol bolalarini ovozmanlarni o'zim chiqunadi. Ziyon qilmaydi xudo xolosi, sog'ib ichib zerikkanda ham olib chiqib sotsa xohlasa foydasi bo'ladi bo'lsin. Rahmat sizga ham Jahongir. Hamdan chorovasiga Alloh baraka bersin. Uylariga ham tanlagan sigirlar beshikka deb borsin, olganga sotganga Alloh baraka bersin. Hammaga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aka-uka qanday shular videoni podlisa qilib qo'ysalar yoki nomerlarda aytib olsalar, axtarganlar yordam bo'ladi. 93lik 576 15 85 ga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.